Hozirgi kunda eng ko'p kuzatilgan Tracker va Onyx avtomobillaridagi generator zaryadga bermay qolish muammosini hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana, ko'rib turibsizlar, zaryadga 1287. Bu narsani birgina diod yordamida, xudo xohlasa, muammoni hal qilishga ko'rsatib o'tamiz. Generator shu tepa qismida joylashgan mana stikerni so'rib olinadi. Stikeri shunday o'zimizga bosadigan tarafini o'zimizga qaratib ushlaganimizda chap tomonda joylashgan simini shunday ajratib o'rtasidan kesib olinadi-da. Simimizni achib ikki tomonni o'rtasidan kesib achib olamizda. Diodni mana oq tomoni, mana oq polosasi bor tomonni stikerdan chiqib ketish bu tarafga ulanadi. Qora tomondan esa bu tomonga ulanadi. Xudo shu holatda ulab turib yurg'izib ko'ramiz hozir. Yurg'izing. Ko'rib turibsizlar, o'zi zaryad qilishimizga siraj zaryadkasi 13-60 ko'tarildi. Hozir bu akkumulyator zaryadkasi 0 holatda kelgan. Xudo xolasa 14-20 ga ko'tariladi. Xudo xolasa bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bundan buyon shunaqa foydali kontentni chiqarishga harakat qilamiz. Videoni ustalarga jo'natib qo'yasizlar.